bismillahir rohmanir rohiym olloh bandalarga buyurgan narsalar 3 qismga bo'linadi birinchisi e'tiqodlar ikkinchisi bajarilishi kerak bo'lgan fe'llar uchinchisi tiyilinishi kerak bo'lgan amrlar e'tiqod buyruq va qaytariq ya'ni bunday qilib bo'limlarga bo'lib buul qo'yilganligi allohni bir hikmati lutfi marhamatiki insonni qabul qilishligiga yordam bo'ladi mayda mayda qilib bersa masalan ovqatga o'xshatsangiz bo'ladida bir tovoq ovqatni odam bittada ko'tarib olmaydi mayda mayda qilib berasiz yeor oladi shuning uchun shariatda ham olloh har xil qismlarga bo'lib bergan e'tiqod qismi buyruq qismi qaytariq qismi e'tiqod ham ikkiga bo'linadi birinchisi isbot e'tiqodlar ikkinchisi inkor e'tiqodlar nima degani isbot e'tiqodlar ya'ni allohga nimanidir isbotlash kerak bo'lgan e'tiqodlar masalan tavhid allohni ismi sifatlari payg'ambarlar jo'natishligi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni tasdiqlash oh va hokazo isbotlayapmizda hammasini bularni isbot ko'rinishdagi e'tiqodlar ikkinchisi qaytariq ko'rinishdagi e'tiqodlar u nima edi masalan inkor e'tiqodlari ollohdan ayoli borligini inkor qilamiz bolasi borligini inkor qilamiz hojati borligini inkor qilamiz hamma qabih narsalarni inkor qilamiz xullas mana shu birinchi qism ya'ni e'tiqod bo'limi bu har qanday oqil odamga buyurilgan bu narsalar endi olloh bajarishga buyurilgan buyurgan amallar bor dedik ular ham uch qismga bo'linar ekan birinchi bajarishga buyurilgan amallar badanga buyurilgan amallar bor masalan namoz ro'za ikkinchisi mol mulkka buyurilgan amallar bor masalan zakot kafforot uchinchisi ham badanga ham mol mulkka buyurilgan ibodatlar bor masalan haj haj qilish uchun ham badanni ishlatasiz ham mol mulkni ishlatasiz xuddi shundek jihod deyaptilar ham badanni ishlatasiz ham mol mulkni ishlatasiz ularni oxiriga qo'ydi shariat haj bilan jihodni nega qolganlarini qilib kelsinda oson bo'lsin shuning uchun ham fih kitoblariga qarasangiz jihod kitobi eng oxirida turadi nega qolganini qilib kelgandan keyin oson bo'ladi chunki odamga u mana shu ham allohni bir fazli marhamati bandalar ko'taradigan qilib tushirdi shuningdek shariat bir narsalardan tiyilishga buyurilganda ham uch qismga bo'linar ekan ular birinchisi inson uni nafsida va badanida tiriltirilishi kerak bo'lgan amallar ya'ni shuni shariat qaytargan bo'ladi nima bu uchun insonni nafsi badanini salomatligi uchun bir ishdan qaytargan bo'ladi masalan odam o'ldirishdan qaytardi shariat nafs va badanni salomatligi uchun harom narsalarni yeyishdan aroq ichishdan shunga o'xshagan aqlni buzaydigan narsalarni ichishdan qaytardi demak qaytariqni birinchi ko'rinishi mana shu odamni badaniga zarar bo'lgani uchun qaytaradi hozir bu gaplardan maqsad shariatdagi har qanday qaytariqlarni ostida ana shu hikmatlar yotadi qandaydir zarar bo'ladi birinchisi nafsga zarar bo'lar ekan mana badanga ya'ni ikkinchisi shariatdagi qaytariqlarni bir qismi odamzotni o'zaro isloh bo'lib o'rtasida ulfatlik bo'lib yashashligiga to'sqinlik qiladigan narsalardan qaytargan masalan birov narsasini tortib olishdan nega qaytaradi shariat e, chunki janjal to'polon chiqadida undan keyin biror narsasini tortib olsangiz zulm qilishdan qaytaradi nega chunki zulmni ortidan zulm chiqadi isrofdan qaytaradi bu narsalar hammani o'rtasida aloqalar uzilib bir biriga nafratlanishligini taqozo qiladi xullas ikkinchi qism mana shu shariat qaytargan narsalarda odamlarni ulfatligini g'iybatdan qaytargani ham xuddi shunday mish mishdan qaytarganligi ham xuddi shunday tuhmatdan qaytarganligi ham xuddi shunday o'rtani buzadi bu uchinchi qismi odamzodni nasabini saqlash uchun mahramlikni buyuklash uchun qaytarilgan narsalar masalan zino yoki mahramlarga uylanish bu nasab buzilib ketadi shu narsalarni oldini olish uchun bu narsadan qaytargan xullas maqsadlari bu gaplardan olloh buyurgan narsalarni uchga bo'lib oldik qaytargan narsalarni ham uchga bo'lib oldik to'g'rimi hammasini tagida odamzodga ne'mat bor ekan buyurgan narsadami qaytargan narsadanmi shariat hammasi odamlarga ne'mat shuning uchun ham biz his qilishimiz kerak olloh bizga muboh qilgan narsalardagi ne'mat kabi qaytargan narsalarda ham ne'mat bor odamlar ne'mat desa faqat mana olloh shirin shakar bir taomlar berdi ichimliklar berdi deb o'ylaydiku mana cho'chqani qanday harom qilgan aroqni qanday harom qilgan ana shu ham sizga sha shirin shakar ovqatni ne'matidek ne'mat bo'lib tuyulishligi kerak chunki o'sha sizni zararingizni oldini olish uchun harom qilgan o'sha narsalarni bunga yana bir misol aytsak inson xotin juft ne'matidan qanday xursand bo'ladi zinoni olloh harom qilganidan ham ana shunday xursand bo'lish kerak yaxshi ham harom qilgan ey alhamdulillah deb mana haligi ey alhamdulillah olloh uylanishni muboh qilgan deb qanday xursand bo'ladi ana shunga o'xshash zinoni harom qilganiga ham ana shunday xursand bo'lish kerak ikkalasi bir xil ekan buyruq ijozatdan xursand bo'lganidek uni ne'mat deb odam qaytarig'idan ham xursand bo'lish kerak shu qaytargani ham ne'mat yaxshidan shu qaytargani deb shuning uchun ham aqlli odam hech qachon olloh buyurgan narsalarda nuqsonga yo'l qo'yishga qaytargan narsalarini qilishlikka hech qachon ijozat topmaydi chunki buyurgan narsani qilish kerakligini ne'mat deb biladi qaytarilgan narsani qilmaslik kerakligini ne'mat deb biladi hech qachon bularni aksini qilmaydi agar uni ziddini qilsa inson buyruqni qilmasa qaytarilgan narsani qilib o'tirsa shunday ne'mat bo'lib turib bu narsalar ana unda inson albatta aqlda ham shariatda ham mazammat qilingan ya'ni yomon ko'rilgan odamga aylanadi keyin ollohni yana bir fazli marhamatini qarang har qanday farz narsani to'ldiruvchi qilib naflini chiqargan yonidan masalan farz namozni o'qiymiz yonida sunnati bor farz ro'zalarni tutamiz yonida sunnati bor farz zakotni beramiz unga qo'shimcha ixtiyoriy sadaqalarga buyurgan bu bizga ne'mat ekan bu bizga balo emas chunki ertaga ajrimiz to'liq bo'lsin uchun farzdan keyin nafllarni qilib bergani olloh ne'mat deyapti va savobdan ham insonga alloh bir nasiba berib bir hasanatiga o'n barobar savob beradigan qildi mana bu ham bitta ne'mat bir fe'l qiluvchining savobi buyuklansin dedi va tark qilgan insondan jazo sohit bo'lsin deb qildi ya'ni bir gunohni qilib qo'ysak yoki bir buyruqni qaytarilgan buyurilgan narsani qilmasak o'n barobar gunoh yozilmaydi bittaga bitta yoziladi lekin savobni qilsak eng kamida o'n barobar yoziladi o'tib ketaylik toki shu nargi dunyoda jannatga o'tib ketaylik ana yani shuning uchun shunday qildi yana bitta ne'matini qarang shariatdagi ollohni har qanday ibodatni komil va va joiz bo'lgan holatini chiqargan ya'ni masalan namoz o'qisak bir tasbih qolib ketibdi namozda subhanalloh deyish bir marta esimizdan chiqib qolibdi masalan qayta o'qish kerakmi yo'q ollohni bir rahmati mana shu ham hech narsa qilmaydi degan komil bo'lmasa ham joiz bo'laveradi degan ba'zi duolar qolib ketsa masalan namozda hajda ham xuddi shunday ba'zi kichkina amallar qolib ketsa yo boshqatdan qilasan demagan aytsa bo'lardi shunaqa deb qilsang komil qilasan bo'lmasam qilmaysan deb yo'q ikki xil holat chiqargan komil qilib qilish bor joiz qilib qilish bor joiz degani ya'ni bo'ladi endi degan ma'noda bu ham ollohni yumshoqligidan marhamatidan bandalariga chunki odamlarni ichida işte shoshqaloq odam bor dangasa odam bor komildi ado qilishga ki sabri yetmaydigan odam bor ana yani shunda farzni ado qilganda nuqson bo'lib qolmaslig uchun olloh joiz bo'lgan holatlarda chiqardi ibodatlarda komilni o'rniga joizni qilaverdi ya'ni ajringni man qilmaydi dedi mana yani bu ham ollohni bizga bergan ne'matlaridan eng birinchisi payg'ambar alayhissalomni tasdiqlashdan keyingi bizga farz qilingan ne'mat badan ibodatlari dedik olloh uni boshqa ibodatlardan oldinga qo'ydi mol ibodatlaridan chunki nafslar molga qizg'anchiqroq va badanga taalluqli narsalarda esa nafslar uni saxovatlik shuning uchun ham birinchi namoz ro'za qo'yildi undan keyin esa zakot keladi men aytmoqchilarki odamzod badaningni ber desangiz beradi pulingni ber desangiz bermaydi shunaqa narsa bor odamda shuning uchun ham badanini xarob qiladi pulni yo'lida odam sog'lig'ini yo'qotadiku pulni yo'lida shu ochko'zlik bo'lgani uchun odamzodda olloh odamzodga birinchi qaysi ibodatni buyurgan shunga oson bo'lsin deb tasdiq e'tiqodiy amallardan keyin birinchi namozni ro'zani buyurgan keyin tartib bilan ketasiz keyin nima edi zakot keyin m ko'ryapsizmi zakotni oxiriga qo'ydi shariyat nima uchun birinchi zakotni qo'ysa qiyin odamga bu yoqmaydi demak ro'zani nimasidan farzidan avval namozni farzini birinchilikka qo'ydi chunki namozni bajarish oson va namozni shunday amallar bilan qurishadiki uni ichida ollohga inson yalinadi rag'bat qiladi yolvoradi qancha duolar bor mana namozni ichida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar birlaring namoziga tursa robbisi bilan munojot qiladi nima deb munojot qilayotganiga birlaring qarasin ya'ni munojot olloh bilan namoz